Mening ismim Ozoda. Shu yiligina 19ga kirgan oz oilasi, orzulari, kelajagi haqida o'ylab yashaydigan oddiy qizning biri edim. Bizning mahallada bir qator pastak uylar bor edi. Ularning orasida esa eng diqqatni tortgani qo'shnimiz Jasur akaning uyi. U kishi 27-28 yoshlarda, beli barq to'g'ri, har doim ovqat bo'lib yuradigan, gapirganda qulog'ingni rom qiladigan erkaklardan edi. Mahallada hammadan hurmat qozongan. Men esa uni faqat qo'shni sifatida bilardim. Har kun chiqib kirib yurardi. Salom Ozoda, omad xating keldi kabi qisqa gaplar bilan otishar edik. Lekin bir kun kelib uning qarashlari butunay boshqacha tus olayotganini his qila boshladim. Oxa kunni hech qachon unuta olmayman. Onajonim bir kuni Ozoda, ertaga uyni yaxshi tozalab qo'yish kerak. Qo'shni Jasur kelib eshik oldidagi shkafni ham tuzatib beradi, musiqa, dedilar. Men Jasur akami xo'p dedim. Ammo yuragimning nimagadir bir burchagi titrab ketdi. Ertasi kuni quyosh iliq nuri bilan xonaga tushib turgan paytda eshik taqilladi. Ochsam Jasur aka, uning ozi ham doimdagidan ham kelishgan. Quyosh nurlari yuziga tushganda yuzlarida go'yo bir mayin jilva paydo bo'lardi. Assalomu alaykum Ozoda, onajoning aytgan edilar, bir ikkita ishlari bor ekan dedilar. Va alaykum salom, kiring dedim hovliq qilib. U xonaga kirdi. Men esa uning ortidan qandaydir hayajon bilan qarab qoldim. U shkafni ko'tarib, bir narsalarni qotirib, olchab buruvlab yurardi. U ishlayotganda qo'llari mushtakday, ovozi chiqinginching qilib eshitdilar. Men esa o'sha ovozlardan og'zimni nima qilayotganimni bilmasdim. Bir payt u menga qarab, Ozoda, bu tomonni ushlab tursang bo'ladimi, dedi. Qo'limni uzatdim. U esa shkafni tutayotgan qo'limdan ustidan engilgina ushlab olib, mana shu joyi siljib ketmasin, dedi. Lekin u ushlaganida qo'li mening qo'limni biroz uzoqroq ushlab turdi. Oddiy qisqa harakat emas. Go'yo bir ehtiyot bilan bir narsani his qilgandek, bir narsani aytmoqchi bo'lgandek yuragim duvab ketdi. U esa nima qilganini his qilgandek qo'lini sekin qo'yib yubordi. Bir lah otmasdan yana bir marta menga qarab qo'ydi. Bu galgi qarash butunlay boshqacha edi. Iliq qizdiruvchi, biroz himoya qilgudek, biroz esa yashiribmaydigan qiziqish bilan, Ozoda, sen katta bo'libsan, dedi u pastda. Men ikkilanish bilan dedim, ammo yuzim qizarib ketganini his qildim. Jasur aka jilmaydi. Kechagidek bola emassan. Gapirishing, yurishing hammasi o'zgargan. Bu gap yuragimni yanada titratdi. Nimadir ichimdan harakatlandi. Bu qo'rquv ham emas, quvonch ham emas, boshqacha tuyg'u. Shu payt u yana shkafga egildi. Men esa uning atir hidiga qo'shilib ketgan issiqligidan og'zimni yo'qotay deb turardim. Bir muddat o'tib u yana menga qarab qo'ydi. Musiqa, bu galoq juda uzoq. Go'yo men senga befarq emasman degan ma'noda. Shu kundan keyin hammasi o'zgara boshladi. Jasur aka har kuni eshik oldimdan o'tganda to'xtab turdi. Salomlarimiz uzaya boshladi. Ba'zan gapimiz ham bitmasdi. Men uning har kuni meni izlab o'sha tomonga qarab o'tayotganini sezardim. U yonimda bo'lganda o'zimni boshqacha his qilim. Har safar u qo'limni tasodifan tegizib yuborsa, yuragim befosila urardi. Uning qarashlari odamni og'ziga tortadigan, qalbni titratadigan qarashlar edi. Bir kuni u yana uyga keldi. Onam do'konga chiqib ketgan. Uyda faqat men. Jasur aka eshikdan kiftab qoldi. Ozoda, uyda o'zingmisan? Ha, onajonim do'konga chiqib ketganlar. U bir qadam yaqinlashdi. Yuragim dudu urardi. Kechir, o'sha kun sening qo'lingni ushlab qo'yganimni o'ylab qoldim. Xato bo'lmadimmi? Dedi u juda past, juda yumshoq ovozda. Men unga qarashga ham uyalib yo'q. Dedim past, titroq ovozda. U yana bir qadam yaqinlashdi. Menga juda yaqin. Ozodni senga boshqacha qarab qolyapman. Bilmay qolibman. Shuni yoqtirmaysanmi? Bu savol yuragimni yerga urib tushirganidek bo'ldi. Men bir soniya o'ylab turdim, lekin bu gal yuragim aqlimdan kuchliroq edi. Yo'q, yoqtirmayman demayman. Jasur akaning ko'zlari yalt etib ketdi.
Uning yuzida avval hech ko'rmagan iliqlik, samimiylik, shohlik, quvonch aralash tuyi paydo bo'ldi. Birinchi marta shu kun u qo'limni qattiq ushlab oldi. Bu gal tasodifan emas. Siyot bilan, ixlos bilan yuragidan kelgan. Holda Ozoda, sen menga juda yoqib qolding, dedi u. Men javob bera olmadim. Lekin qo'limni qimiratmadim ham uning qo'lida qoldi. Shu bilan hammasi boshlandi. Uning qo'li mening qo'limni ushlab turgan payt xonadagi sukunat go'yo quloqlarimga bosilib kelayotgandek bo'ldi. Yuragimning ovozi esa juda baland eshitilardi. Jasur aka qo'limni sekin qo'yib yubormadi. Aksincha qo'limni kaftiga to'laroq olib menga bir qadam yaqinlashdi. Men ko'zlarimni pastga qaratgancha jim turgandim. U esa past ovozda: "Ozoda, qo'rqma mendan. Men sendan hech qachon yomon narsa o'ylamayman", dedi. Bu gaplar ichimdagi butun tortinishni, butun noqulaylikni asta-sekin eritib yuborgandek bo'ldi. O'zimga bilintirmay sekin boshimni ko'tardim va uning ko'zlariga qaradim. U ko'zlar chuqur, issiq, biror odamga qaraganda ham uzunroq qaraydigan, lekin odamni qo'rqitmaydigan qarash edi. Musiqa, uning nigohi go'yo meni o'qiyotgandek edi. U yonimda turganda hamma narsa boshqacha tuyular, xonadagi havo boshqacha yengil, lekin issiq bo'lardi. Shu payt u qo'limni qo'yib yubordi, lekin dar yoqamni tutib, to'girlayotgandek qilib yaqinroq keldi. Nafasi yuzimga tegdi. "Sen endi bolak emassan, Ozoda. Men seni har ko'rganimda shuni ko'ryapman", dedi u. Uning ovozidagi mayinlik meni butunlayib oldi. Men juda past ovozda: "Nega menga shunaqa qarayapsiz?" dedim. Jasur aka biroz jilmaydi, qo'llarini yon tomoniga tushirdi. Lekin ko'zlarini chetga olib qochmadi. Chunki men seni ko'rganda yuragim jim turmayapti. Og'zimni tiya olmayapman. Bu bor yo'gi rost gapim, dedi u. Bu gaplar yuragimni bir lahza to'xtatib, keyin yana musiqa kuchli bo'lib urdirib yuborgandek bo'ldi. Men jim qoldim, chunki nima deyishni bilmasdim. U esa mening sukutimni noto'g'ri tushunmasdan, aksincha kerakli javob deb qabul qilgandek ko'rindi. U menga yaqinroq turdi. Qo'li bilan yuzimdagi bir tolani sekin olib tashlagandek qildi. "O'zing sezmayapsan, lekin sen juda chiroylisan", dedi u. Men yuzimni chetga burdim. Ammo u yana mayin ovozda: "Nega uyalasan? Mendan", dedi. Men asta: "Siz kattasiz", dedim. U kulimsiradi: "Katta bo'lsam nima bo'pti? Yillar farqi odamni yomon qilmaydi. Muhimi yurakda nima borligida", dedi. Uning bu so'zlari menga juda ta'sir qildi. Chunki men ham unga boshqacha qaray boshlaganimni tan olgim kelmasdi. Balki bunga o'zimni hali tayyor his qilmagandirman. Lekin ichimdagi qandaydir bir hissiyot menga senga yoqabdi deb pichirlardi. Jasur aka esa buni allaqachon sezgan edi. Shu payt eshikning ochilish ovozi eshitilgandek bo'ldi va biz ikkovimiz ham birdaniga cho'ch tushdik. U tezda musiqa 2 qadam orqaga chekindi. Men esa og'zimni o'nglab devor tomonga otib oldim. Eshik ochilmadi, lekin balki qo'shnining eshigi bo'lgandir. Jasur aka menga qaradi: "Havo ozgina o'zgarsa kerak, yuragimizni ham tekshirib yubordi", deb hazillashdi. Men kulishga harakat qildim, lekin ovozim chiqmay, faqat jilmayib qo'ydim. U og'zining asboblarini yigdi. Lekin chiqib ketishdan oldin eshik oldida bir zum to'xtadi. Menga qaradi, ko'zlarida nimadir bor edi. Bir qarashda aytib bormaydigan, ammo seziladigan. "Bugun aytganlarimni unutma, men rost gapirdim", dedi. Men asta bosh qimirlatdim. U sekin chiqib ketdi. Eshik yopilganda esa yuragim tagin bir karra otilib ketdi. Men deraza oldiga borib uni kuzatdim. U bir necha qadam uzoqlashib, birdaniga orqasiga qayrilib qaradi. Ko'zlarimiz yana uchrashdi. Uchilmaydi. Men esa oynadan sekin chetga qochdim. Bilmadim uyalganimdanmi yoki sevinch aralash qo'rquvdandir. Ammo shu kundan boshlab hayotim butunlay boshqacha yo'lga kirib bordi. Jasur aka meni har kuni ko'chada kutib o'tar, menga yaqinroq gapirar. Ba'zida ataylab yonimdan asi yurib o'tar edi. Har gal to'qnashganimizda yuragim go'yo o'z yo'lini yo'qotib qo'yardi. Bir kuni kechqurun u meni uyimizning oldida to'xtatdi. "Ozoda, bir daqiqa gaplashsak bo'ladimi?"
dedi. Men hayajon bilan bo'ladi dedim. U yonimga yaqinlab bir lahjim turdi. So'oksida men seni juda sog'indim. Hatto bir kun qo'ysam ham yetmayapti dedi. Men hayron bo'ldim. Axir biz har kuni ko'ramiz-ku. U boshini chayqab sen bilmaysan musiqa, lekin men seni ko'rishni kutib yashayapman dedi. Bu so'zlar meni butunlay mahv qildi. Xursand qildi, hayajonlantirdi. Butunlay boshqacha olamga tortib ketdi. U qo'limni yana ushladi. Bu gal men ham uni qaytarib qo'ymadim. Shu tun hammasi boshqacha